Oshimiz tayyor. Mana qo'shnilar yig'ilishyapti, hamma ishdan kelyapti sekin sekin. Hozir shom o'qib yana 5 kishi keladi. Xudo xohlasa, mana ashula tayyor. Rahmat Ali Coca-Cola uryapti. Bahodirov mana temir yo'ldan keldilar. Charchab qolmadingmi, Bahodirov? Yo'q. Ha, yaxshi. Ertaga tashalarga olimlar bor. Ha. Mana mehribon qo'shnilar bular, hammasi mehribon qo'shnilar mana. Hammasi bir-biriga mehribon. Mana xudo xohlasa oshimiz tayyor. Odam yesa bo'ldi. Ha. Nima deyapsan? Mana yana bittasi ishdan kelib chiqib kelyapti. Mana choy qilib olib chiqyapti, kosa ko'tarib chiqayotgan ekan. Mana O'g'lim shunaqa yurardi. Oshimiz shunaqa talash mahallada ham. Yosh bolalar keluvdi, hammasiga dizi yedirib yubordi, xursand qilib. Mashqga qo'yaylik. Ketayotgan Ha. Xursand bo'laman.